Hozir menejerlarimga mana bunday xat kelibdi. Azizam, demak siz hozir men Izabilia kursimni YouTube'da bo'lgan tahlil darsini ko'rgansiz, to'g'rimi? Va tahlil darsida men qarzdorlik haqida gapirdim. Ya'ni bu jonli trening. U yerda men bilan Zoom'da bo'ladigan jonli tahlil darslari bor. Ya'ni men bilan birgalikda bo'ladi. Men ularning holatini tahlil qilaman va bu treningning narxi $250 turadi, azizam. Zapis emas, jonlisi. Va men shu treningga bir o'quvchi bitta o'zi to'lov qilib, 3 kishi birgalikda o'qiyotganidan xabar topib qoldim. Ya'ni $84 o'rtada pul to'lab, 3 kishi bitta Telegramdan kirib o'qiyapti ekan va aynan mana shu narsa haqida men gapirdim va tahlil darsiga uchalasi birga kiryapti ekan, ya'ni bitta akkauntdan 3 kishi kiryapti. Darslarga ham bitta akkauntdan 3 kishi kiryapti va mana bu yerda qarzdorlik va norizolik ro'y beradi deb aytdim. Chunki agarda bitta odam uchun samolyotni biletini narxi $250 tursa, 3 ta odam $85 o'rtada bitta biletni sotib olsa, ular samolyotga chiqadimi yoki chiqmaydimi? Albatta chiqolmaydi. Agarda ular o'zi uchun Dubayga yoki Turtsiyaga dam olish uchun putyovka olsa, bitta putyovkani 3 kishi to'lasa, ular uchalasi ham dam olishga boradimi yoki bormaydimi? Albatta bormaydi. Ya'ni ular samolyotga minish uchun Dubayga yoki Turkiyaga borib dam olishi uchun har biri o'zi uchun alohida pul to'lashi kerak, to'g'rimi? Xuddi shunday Izabilia va ilohiy ayol treninglarimda har bir o'quvchi jonli o'qiyotgan bo'lsa, unda har biri o'zi uchun alohida pul to'lashi kerak. Agarda yolg'on gapirsa va bitta treningini 3 kishi o'rtada sotib olsa, bitta akkauntdan 3 kishi darsga kirib, darsda ishtirok etsa, unda bu odamlar yolg'on gapirdi va ular qarz bo'lib qoldi. Menga emas, koinotga qarz bo'lib qoldi. Chunki men buni bilmasligim mumkin. Men bu voqeadan xabardor bo'lmasligim mumkin, lekin u odamlar omonatga xiyonat qilgan bo'lib qoladi koinotda. Ya'ni ular $250 emas, $83 pul to'lagan bo'ladi. Shunda qolgan pul ularning zimmasiga qarz bo'lib yotadi. Tushunyapsizlarmi? Qarzdorlik bu juda yomon narsa. Hattoki inson o'lganda domla so'raydi, buni qarzi bormi deydi. Agar bu odam qarzi bo'lsa, buni qarzini kim to'laydi deb so'raydi. To'g'rimi? Shu sababdan sizlar meni kursimni 3 kishi bo'lib sotib olib, har biringiz $250lik darsni kirib ko'rib, $84 pul to'lagan bo'lsangiz, demak, qolgan summa sizni bo'yningizga qarz bo'lib tushadi. Tushunyapsizlarmi? Va undan tashqari siz omonatga xiyonat qilgan bo'lasiz, azizlarim. Buni qaysi domladan borib so'rasangiz, so'rang. U ham xuddi shunday deydi. E'tibor qaratinglar. Men hozir chegirmadagi treninglarni aytmayapman. Ya'ni o'zim xohlab $250lik kursni chegirma narxida sizlarga beryapmanmi? Demak, men roziman. $250lik kursga 80% chegirma qildimmi? Shu kursda sizga $20ga o'zim rozi bo'lib beryapmanmi? Demak, bu yerda hech qanaqa qarzdorlik yo'q. Agarda siz meni aldab, menga yolg'on gapirib, bitta odam o'qishga keladi, bitta odam o'qiydi deb 3 kishi o'rtada pul yig'ib sotib olsalaringiz, unda qarzdor bo'lasiz, chunki siz yolg'on ishlatgan bo'lasiz, meni aldashga harakat qilgan bo'lasiz. A buni esa Alloh ko'rib turibdi va bu yerda qarzdorlik bo'ladi, omonatga xiyonat bo'ladi. Tushunyapsizlarmi? Agarda siz mendan $50lik treningni
Çigirma bilan 5 dollarga satıp aldınız mı? Va sizge mana şu guruhta, yopiq Telegram guruhida beriladi deyip aytilyapti mı? Demek 5 dollarga siz treningini omonatga olgansız. Fakat özingiz uchun olgansız. Yani siz aytmadingiz, men 5 dollarga satıp alıp bütün oilam bilan ko'rsam bo'ladimi darslarni demadingiz, to'g'rimi? Ya'ni men samolyotga bitta bilet olib, butun oilam bilan chiqsam bo'ladimi deb so'ramadingiz. Shuning uchun azizlarim, haqiqat bilan yolg'onni farqini bilinglar. Agarda siz yolg'on gapirsangiz, u qimmat mahsulotni qadrsiz qilsangiz, unda siz qarzdor bo'lasiz. Agarda siz men o'zim chegirma deb bergan treningni sotib olgan bo'lsangiz va faqat o'zingiz ishlatgan bo'lsangiz, unda albatta sizning natijangiz ham go'zal bo'ladi va siz hech kimga qarzdor bo'lmaysiz, chunki siz e'lon qilingan narxda yolg'on gapirmasdan, yolg'on ishlatmasdan sotib oldingiz, ya'ni halol yo'l bilan sotib oldingiz. Ahalollik esa albatta rag'batlantiriladi va go'zal natijaga chiqishingizga olib boradi. Shu sababdan azizlarim, yolg'on ishlatmanglar. Hech qaysi ustozni treningini 2-3 kishi bo'lib ustozga aytmagan holda sotib olib birgalikda ko'rmanglar, chunki balansni buzasizlar bunaqa holatda va qarz bo'lib qolasizlar, omonatga xiyonat qilgan bo'lib qolasizlar va bu juda ham